Assalomu alaykum, kanalim muxlislari, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga Toshkent to'y oshini tayyorlab ko'rsatib beramiz. Ya'ni men jiyanim bilan birgalikda sizga master klass o'tkazmoqchiman. Oshni singlimning o'g'li jiyanim tayyorlaydi. Oshni 5 kilo guruchga damlaymiz. Agar diqqat bilan videoni oxirigacha ko'rsangiz, siz ham professional oshpaz bo'lasiz qo'yasiz. 5 kilo guruchga damlangan osh 40 kishiga yetadi. Agar o'choqda osh damlashni o'rganishni xohlovchilar bo'lsa, marhamat, diqqat bilan videoni tomosha qiling. Men barcha sir asrorlarini sizga ko'rsatib berib, tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Marhamat, tomosha qiling. Oshga kerakli bo'lgan sabzi piyozlarni tozalab, artib, yuvib olganmiz. Demak, 5 kilo guruchli oshga 5 kilo sariq sabzi, 1 kilo qizil sabzi ketadi. Demak, sabzilarni mana bunday to'g'rab olamiz. Ya'ni yirikroq qilib to'g'raymiz. Men aytmasam ham o'zingizlar yaxshi bilasizlar, katta oshlarga sabzilar yirik to'g'raladi. To'g'ri, lekin bugungi oshimiz katta osh emas, 5 kilo ham kam emas. Mana sariq sabzilar bilan qizil sabzilarni sekin-asta to'g'rab olamiz. Ekranda ko'rib turganingizdek. Sabzilar tayyor bo'ldi. Endi piyozni ham to'g'rab olamiz. Piyozni sizga hozir ko'rsatib o'taman. Mana o'rta piyozni olib, yarim oy shaklda to'g'raldi, lekin katta oshlarga yirik-yirik qilib butun to'g'raladi. Mana endi go'shtlarni bo'lakka bo'lib olamiz, yirik bo'laklarga. Bu yerda mana qo'y go'shti, mol go'shti, dumba yog', jami go'sht 4 kilo, 3,5 kilo go'sht, yarim kilo dumba yog'. Va yana bizga kerak bo'lgan narsalar 50 gram zira, 200 gram mayiz, 200 gram no'xat va 1,5 litr yog' kerak bo'ladi. Hammasini mana tayyorlab oldik. Mana birin-ketin sizga ko'rsatib chiqyapman. Mana endi lazer guruch kerak bo'ladi. Sizga yaqin olib kelib ko'rsatyapman. Guruchni tishlaganingizda sinishi kerak emas. Qattiq guruch bo'lishi kerak. Lazerni yaxshisini tanlab olishga harakat qiling. O'choqqa olov qalaymiz. Olovni baland qilib yoqib olamiz. Ya'ni go'sht, piyoz, sabzilar hammasini solib qovurib, suv solgunga qadar o'choqning olovi baland yonishi kerak. Qozonga 1,5 litr yog' quyamiz. Yog'ni yaxshilab dog' qilamiz. O'choqni mana ko'rib turibsiz, juda ham baland bo'lishi kerak. Yog' dog' bo'lgunga qadar kapkirda biroz aylantirib ham qo'yamiz. Mana sizga yana o'choqni olovini ko'rsatib o'taman. Olov baland bo'lishi kerak. Yog' dog' bo'lganda oppoq tutun chiqadi. Oppoq tutun chiqqandan keyin yog'ni yana ham yaxshi dog' bo'lganini bilish uchun yog'ni atrofidan ozgina suv quyamiz. Yoki qo'limizni ho'llab turib suvni sachratishimiz ham mumkin. Suv nomiga quyiladi. Mana endi go'shtlarni birin-ketin solamiz. Hozircha go'shtlarni solamiz. Dumba yog'ni solmaymiz. Kapkir bilan aralashtirib turamiz. Go'shtlarni yaxshilab qizartirib oldik. Endi piyozni solamiz. Piyozni ham qizartirib olishimiz kerak. Ana shunda oshning rangi ham chiroyli chiqadi. Ekranda ko'rib turganingizdek bajarishingiz kerak. O'chog'imizda olov esa baland bo'lishi kerak. Boya sizga aytib o'tganimdek, sabziga suv solgunga qadar o'choqni olovi baland bo'lishi kerak.
Baland yonishi uchun albatta dam-badam o'tin solib turamiz. Piyozni ham mana bu ekranda ko'rib turganingizdek qizartiramiz. Mana sizga master klass o'tayotganim uchun olovni ham dam-badam ko'rsatib turibman. Hozir go'shtlarga 1-1,5 osh qoshiqda tuz solamiz. Chunki go'shtlar tuzlangan emas edi, bozordan yaqindagina olingan go'shtlar edi. Mana endi dumbani go'shtlarni ustidan qo'yamiz. E'tibor beringlar, dumbani kapkir bilan aralashtirmayapmiz. Faqatgina go'shtni ustiga qo'yildi. Kapkir bilan tegi va yon atrofiga tekkizilyapti. Shunga ahamiyat beringlar. Mana endi sabzilarni solamiz. Hozircha sabzilarni teng yarim qismini solamiz. Biroz tekislab olamiz. Endi esa no'xat solamiz. No'xatni bozordan tayyor yuvilganini olganman. No'xatni ustidan qolgan sabzilarni solamiz. Kapkir yordamida sabzilarni tekislab olamiz. E'tibor bering, sabzilarni kapkir bilan aralashtirmadik. Faqatgina ustidan tekislab oldik. Mana endi 4 osh qoshiq tuz solamiz. Sabzini ustidan o'rtadan 200 gram mayizni solamiz. Va 10 gram zirani sepamiz. Ziradan so'ng sabzini ustidan 1 litr suv quyamiz. Hozircha 1 litr quyamiz. Mana suvni ham quyib oldik. Endi qaynab chiqishini kutamiz. Boya aytganimdek, suv quygunimizga qadar o'choqni olovi baland bo'lishi kerak degandim sizlarga. Hozir esa sabzilar yaxshi yetilib pishishi uchun hamda suv tez qaynab chiqishi uchun ustidan tog'ora yopamiz. Tog'ora yopilgani bo'yicha 15 minut turishi kerak. O'choqni balandligi mana ekranda ko'rib turganingizdek bo'lishi kerak. Tog'oraning yana bunday yopilishining sababi no'xat bilan mayiz yaxshilab pishib olishi kerak. O'choqni olovi o'chib qolmasligi uchun dam-badam o'tin qo'yib turiladi. Balandligi ko'rib turganingizdek bo'lishi kerak. Hozir esa guruchni tayyorlab olamiz. 5 kilo lazer guruchni ustidan suv quyib, guruchlarni yaxshilab yuvib olamiz. 3-4 marta ishqalab guruchlarni yuvib olamiz. Yuvilgan guruchni ustidan nim iliq, salgina iliq bo'lsin, suv quyamiz. Qaynoq suv emas, salgina iliq bo'lishi kerak, nim iliq. Tog'ora to'la suv quyib, chetga olib qo'yamiz. Qozon boshiga kelib, tog'orani ko'tarib olamiz. Ekranda ko'rib turganingizdek, kapkir yordamida sekin-asta tekislab olamiz. Diqqat bilan e'tibor bering, kapkir bilan tegi bilan aralashtirmayapmiz. Faqatgina yuzini tekislayapmiz. Yonidan kapkir bilan suvni tekshirib ko'ramiz. Hali suv bor. Tog'ora bilan yana 20 daqiqaga yopib qo'yamiz. Olovni balandligi mana bunday bo'lishi kerak. 20 minut o'tdi. Tog'orani ko'tarib olamiz. Yuzidan sal-sal kapkir bilan tekislab olamiz. Kapkir bilan suvni tekshiramiz. Hali suvi bor.
Mana shu holatda yana 30-35 minutga qoldiramiz. O'choqni olovi baland bo'lishi kerak emas, sekin yonib turadi. Bitta-bittadan xoda yoki tayoq solib turamiz. Bu paytda guruch ham yaxshi yetildi. Ko'rdingizmi? Tog'ora to'la guruch bo'ldi. Mana endi guruchni solish payti keldi. Guruch solishdan oldin yarim litr suv quyib yuboramiz. Guruchni suvdan silqitib sabzini ustidan solamiz va kapkir yordamida qozonni yuzi bo'yicha tekislab chiqamiz. Guruchni tekislab oldik. Endi guruchni ustidan tog'ora bilan yopamiz. Mana shu holatda guruchni 25 minutga damlab qo'yamiz. Tog'orani atrofidan guruchni ustidan chamasi 2 osh qoshiqda suv quyib yuboramiz. Olov mana shu holatda bo'lishi kerak. 25 minut o'tgandan so'ng tog'orani ko'tarib olamiz. Guruchni ustidan 1 osh qoshiq tuz sepamiz. Hali osh tayyor bo'lgani yo'q. Hozir esa guruchni aralashtiramiz. Guruchni tagi bilan emas, faqat yuzini aralashtiramiz. Mana diqqat bilan videoga qarab turing. Mana shu tartibda guruchni aralashtiramiz. Mana shu tartibda guruchni yuzini aralashtirib olamiz. Keyin esa guruchni yaxshilab tekislaymiz. Tekislab olgandan so'ng ustidan zira sepamiz. Zira ham taxminan 10 gram, 20 gram atrofida sepiladi. Tog'ora bilan ustini yopib 10 minut o'tgandan keyin yana ochamiz. Hozir 10 minutga yopib qo'yamiz. Olov o'sha past holatda bo'ladi. 10 minut o'tgandan keyin tog'orani ko'tarib olib, yana guruchni aralashtiramiz. Guruchni yuzini ikkinchi marotaba aralashtirib olamiz. Ekranda ko'rib turganingizdek jarayon bajariladi. Mana shunday guruchni aralashtirib olib, keyin qozonni yuzi bo'yicha yaxshilab tekislab olinadi. Katta oshlarda, ya'ni to'y oshlarida xuddi mana shu jarayon bajariladi, ya'ni 2 marta guruch aralashtiriladi. Bu jarayon tez-tez bajarilishi kerak. Mana kapkir yordamida tekislab olindi, yana tog'ora ustidan yopiladi. Mana endi 20 minutga yopdik tog'orani. 20 minut osh damlanadi. 20 minutdan keyin osh tayyor. Oshni suzsak ham bo'ladi. Tog'orani atrofini yopish shart emasmi degan savol berishingiz mumkin. Xohlasangiz mana bunday doka, ya'ni marli bilan yopishingiz mumkin. Biz bunday qilmadik, faqat sizga misol sifatida ko'rsatib o'tdik. Yopish shart emas ekan. Lekin to'y oshlarida, katta oshlarda, 40 kiloli, 50 kiloli oshlarda albatta yopilishi kerak. To'y oshlarida, ya'ni 50 kiloli, 70 kiloli oshlarda oshga shakar solinadi. Lekin mana bunday 5 kiloli guruchga damlangan oshlarda oshga shakar solinmaydi. Osh tayyor bo'ldi, ya'ni 20 minut vaqt o'tdi. Guruchni kapkir bilan otganingizda, ya'ni suzayotganda shunda sachratib otganingizda guruch sochilib tursa, ana u osh juda ham mazali, maromiga yetib pishgan osh hisoblanadi. O'zbekistonning har bir viloyatini o'zini osh tayyorlash uslublari bor. Men sizga ko'rsatgan uslub, ya'ni tartib, bajarilish tartibi bu toshkentcha uslub hisoblanadi. Hurmatli muxlislar, kimni oshni o'choqda tayyorlash niyati bo'lsa, mana shu tartibda, mana shu jarayonga diqqat e'tiboringizni jamlab turib bajarsangiz, albatta sizda ham o'xshab chiqadi degan umiddaman. Chunki sizga bor sir asrorlarni ko'rsatib berishga harakat qildik.
Ekran orqali tasvirlab berish sal qiyinroq, lekin osh judayam mazali, ko'pchilikka yoqdi. Kim shu oshni yegan bo'lsa, juda maqtab, oshpazni duo qilishdi. Oshni tayyorlash jarayonini montaj jarayonida tezlashtirganim yo'q. Sal video sekinroq ketyapti. Sababi oshni tayyorlashni xohlovchilar uchun tushunarli bo'lsin deb videoni tezlashtirmadim. Mana azizlar, oshni laganga ham suzdik. Judayam mazali, haqiqiy Toshkent oshi. Sizga qoshiqda olib ko'rsataman. Oshni yeyishni ham boshlab yubordik. Mana judayam mazali, guruchlari sochilib turibdi. Toshkent uslubida mana shunday osh tayyorlanadi. Osh tayyorlanish jarayonida biror xato yoki kamchiliklar bo'lsa, ustoz oshpaz akalarimizdan uzr so'rab qolamiz. Shunday qilib azizlar, keyingi videolarimda g'oyibona uchrashguncha Allohga omonat bo'ling. O'ylaymanki, bu video judayam foydali video bo'ldi. Xayr, salomat bo'ling.